Азаке пустослов. Өзбекстаннан Данияр деген Дед Мороз келіп, Даниярмен жарысқа маған вообще не интересно. Как это я не интересен? Как это гонка не будет? Блядь, ты до этого вызов бросал. Балабол, Криса, блядь, ты где нахуй? Mana man san uchun, блядь, Almataga keldim. 2 kun yurib. Qishni qordi. Давай, agar дух ing bo'lsa, o'ynaylik, bilasan bilan. Любой joyga, lokatsiya qizig'i yo'q. Любой joyga xohlasa ketdik, блядь, trassada borib o'ynaymiz. San balabolsan. Bu Qozog'iston народ i uchun, aholisi uchun позор bu. San Qozog'istonni aka ukalarni позор qilyapsan. Все казахи за тебя болеют, а ты, блядь, позоришь их. Из-за этого давай, скинь локацию, я готов в любое время. У меня заряженный аппарат всегда готов. Давай, agar гонка отмен bo'lsa, гонка bo'lmasa, ты проиграл. Tushundingmi? San yutqizding. Man seni kutaman. Bu балабол отметка qilinglar. Я готов в любое время. Aka ukalar, hammaga rahmat. O'zbek hech qachon задний bermaydi. Bizada дух bor. Biz hech qachon orqaga ketmaymiz. Mana bizani apparatimiz tayyor. Sovuq bo'lsa ham biz keldik. Bizga farqi yo'q. Qozog'istonda qor yog'adimi, do'l yog'adimi, любой joyda o'ynaymiz. Hamma CRS temasini men yopaman. Bo'ldi. Yopiladi. Ko'rasizlar. Cho'lponlik.